Aleyküm selam rahmetullah. Hop, tazı amanat savaş dostumdan aytgan mashinada iloji bo'lmasa, tahorati bo'lmasa, tayammum qilishda iloji bormi? Qandaydir hukm bormi deyapti. İkinci savol o'zimga Qur'on oyatlarini o'qishda, har birini tarjimasini o'qishdan keyin keyingi oyatni o'qishda avz billah bilan bismillahni aytish kerakmi yoki yo'q? Mana shu ikki savol. Xo'p. Tayammum masalasi, tayammum qachon qilinadi desa, tayammum suvga qodir bo'lmasa qilinadi. Suvga qodir bo'lmaslik bor, suvga ojizlik bor. Suvga ojizlik nima degani desa, suv boru, suvga imkon boru, lekin to suvni o'ziga imkoniyat topib olgunga qadar namoz payti chiqib ketadi. Bu ojizlikka kiradi. Bunda tayammumaydi. Namoz qazo bo'lsa ham suvni olib, keyin namozni o'qiydi. Bu qanday vaziyatda? Masalan, cho'lda ketyapsiz, 500 kishisiz. Qo'lingizda bir dona obdasta bor. O'shunda suv olib, tahorat qilib bir kishi namoz o'qiguncha u 500-chi odam namozi vaqti chiqib ketadi. Bu odam suvga ojiz qodir emas lekin. Qodir ya'ni suvga qodiru ojiz. Bu odamda suvga qodirligi uchun tayammum joiz emas. Nima qiladi? Suvni kutadi. Keyin u namozni o'tkazib bo'lsa ham tayammum bilan emas, tahorat bilan namoz o'qiydi. Endi suvga qodir emaslik nima desa, suv bor, uni olishga imkoniyat yo'q. Umuman yo'q imkoniyat. Yoki suv yo'q, cho'lda yuribdi, suv yo'q. Atrof shekasiga 2 chaqirim atrofida aylanib ko'ryapti, suv yo'q, topa olmaydi. Suv bor joyga yetib bora olmaydi. Namoz qazo bo'lyapti. Nima qiladi? Tayammum qilib namoz o'qiyveradi. Endi shahar joylarida mashinada ketyapti, bir chekkaga to'xtab turib, suvni olib, tahorat qilsa bo'ladi. Qo'lda bakalashkasi bo'lsa, tushib tahorat qilsa bo'ladi. Yana suvga qodir bo'lmaslik kasallik jihatdan bo'lsa ham tayammum qiladi. Masalan, suv teksa kasalligi zarar bo'ladi, ya'ni uzayib ketadi. Tayammum qilib o'qiyveradi tuzalgunga qadar. Bunga o'xshagan narsalarda imkoniyat bor, ya'ni. Lekin sharoiti boru, faqat hozir topa olmayapti. Chekaroqqa to'xtab turib tahorat qilish imkoniyati bo'lsa, u mashinada tayammum bilan namoz o'qimaydi. Tushib tahoratni qilib, keyin namozni o'qiydi. Tayammumni o'zini mana shunaqangi bir qancha sharoitlar bor. Masalan deylik, sun'iy ravishda suvga qodir emas. Sun'iy ravishda, masalan bir odamni qamab qo'yishgan. Qamoqda turibdi, suv bor, so'rasa berishmayapti. Suv bor, suvni olib bermayapti. Bu odam tayammum bilan namoz o'qimaydi. Tahorat bilan o'qiydi. Agar tayammum bilan o'qisa ham o'sha namozini qazosini o'qiydi. Nimaga? Sun'iy ravishda suvni olib qo'yishgan. Tabiiy ravishda emas. Suvga ojizlik tabiiy ravishda bo'lsagina, ya'ni qodirmaslik tabiiy ravishda bo'lsagina tayammum qiladi. Bo'lmasa tayammum qilmasdan suvni topib, tahoratni qilib, keyin o'qiydi. Tushunarlimi? Tushunarli. Xo'p, oyatlarni o'qish, tarjimalarini o'qish orasida tarjima o'qigandan keyin yangi oyat o'qisa yana audini aytish kerakmi, bismillohni aytish kerakmi degan gap. Fazilat yuzasidan joiz bo'laveradi, lekin Qur'onni boshlagan kishi dastlab boshlanishida a'udhu billahi minash shaytonir rojimni aitsa, keyin to bu tarjimalari boshqasini o'qib tugatgunga qadar o'sha kifoya qiladi asli. Bittasi kifoya qiladi bitta majlisda. Keyingisida aytish fazilat, aitsa savobi bo'ladi, aytmasa o'sha birinchi aytgan kifoya qiladi. Odam so'zi qo'shilsa, yangi boshlaganda aytsa, yanada fazilat ortadi. Lekin bitta majlisda suhbat bo'lsa, birinchi aytishligi yoki o'sha majlisda bir marta aytib qo'yishligi kifoya qiladi. Bismillah vojib emas, lekin aytsa afzal ma'nosida aytaveradi. Aytmasa zarari yo'q. Bitta aytgandan keyin, ya'ni. Tushunarlimi? ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي